Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalp keserlikleri dersimizin devamı edemiz şu derste. Biz bu kalp keserliklerini etçilik mobaynıda iman dersi hakkında yapırken idik. İman. İman hakkında yapırışlık hem elbette bu kalp hakkında yapırışlık. Degani, chunki iymonni o'zi o'rnashadigan joyi qalb bo'ladi. Bu dinni tabiati, Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan dinni tabiati birinchi o'rinda insonlarni qalbini isloh qilishlikka qaratildi. Agar shu qalb isloh bo'lsa, boshqa joylar isloh bo'lar ekan, agar shu qalb isloh bo'lmasa, boshqa hech bir qilingan amallar, a'zolar bilan qilingan amallar foyda bermaydi. Bu kalp şunday bir azo ki, agar şu isloh bo'lsa, boshqa a'zolar isloh bo'ladi. Ida salahat salahal jasadu kulluhu va ida fasadat fasadal jasadu kulluhu ala va hiya al-qalb. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlarki, odamda shunday bir azo borki, agar shu isloh bo'lsa, jasadni hamma joyi isloh bo'ladi. Agar shu buziladigan bo'lsa, jasadni hamma joyi buziladi. Bu ham bo'lsa qalb dedilar. Qur'on Alloh subhanahu va taolo Qur'onda bizni qalbimizni isloh qiladigan yo'lni va birinchi bo'lib turib shu qalbni kasalligini unga tashxis qilib, ya'ni unga hozirgi tilda aytganda diagnoz qo'yib, shuni kasalini aniqlab va bu kasalni qanday davolashlikni ham bayon qildi va bu kasallikni kelib chiqish sabablarini aytdi va uni oldini olishlik qanday bo'lishligini va bu kasaldan kelib chiqadigan natijalar, uni salbiy ta'sirlari voqeida qanday ko'rinishligini bizga Qur'on bayon qilib berdi. Mana shulardan biri biz eng muhim bir amallardan, qalb amallaridan biri bu qiyomat kunini, Alloh taoloni va qiyomat kunini umid qilishlik. Agar biz shu ma'noga agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, boshqa qiladigan amallar hammasi mana shu narsaning ustiga quriladi. Ya'ni Allohni umid qilishlik va oxirat kunini umid qilishlik. Alloh taolo bizni namuna olishligimizga buyurgan suratda 3ta suratni bizga Qur'onda bayon qilgan ekan. O'sha chiroyli bir namuna bor deb. Bittasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida kelgan, qolgan 2tasi Ibrohim alayhisalom va Ibrohim alayhisalom bilan birga bo'lgan mu'minlar haqida chiroyli bir namunalar bor shu mu'minlarda sizlarga deb 3ta o'rinda kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashishlik, Rasulullohda katta bir namuna borligi haqida Alloh taolo Ahzob surasida aytadiki: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. رسول الله صلى الله عليه وسلم ده sizler için katta bir namuna bor. U namuna kim oladi namunani Allohni va oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'p eslagan kishilar. Mana shu sifatlar Allohni umid qilishlik va oxirat kunini umid qilishlik va Allohni ko'p eslashlik. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda chiroyli bir namunani biz olishligimizga olib keladi. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatiga ergashmasak biz, Rasulullohni o'zimizga yaxshi bir namuna deb qabul qilmasak biz, bizni qilgan amalimizning foydasi bo'lmaydi. Rasulullohni sunnatiga agar to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatini yomon ko'radigan bo'lsak, Alloh asrasin, bu narsaning sababi ham shu kasallik nima bo'ladi? Oxiratni va Alloh taoloni umid qilmaslikdan bo'ladi. Demak, eng muhim narsa qalbdagi kasallik Allohni umid qilishlik degan narsa yo'qolib ketgandan keyin, oxiratni umid qilish yo'qolgandan keyin kishi o'z-o'zidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashmay qo'yadi. Va qanchalik darajada Allohdan umidi uzilgan sari bu odamni Rasulullohga ergashmasligi shunchalik darajada kuchayib boraveradi va Alloh asrasin ba'zan shu narsani yomon ko'rishlikka olib keladi. Va ba'zan shunga ergashgan odamlarni qaytarishlikka chop keladi. O'shalarga qarshi urush e'lon qilishlikka, Rasulullohga ergashgan odamlarni yomon ko'rishlikka olib keladi. Siz hayron bo'lasizki, ba'zan bir kishilarni ko'rib, nima uchun bu odam mu'minlarni yomon ko'radi? Nima uchun sunnatga amal qilgan kishilarni yomon ko'radi? Mana shuni javobi shuki, chunki u Allohni va oxirat kunini umid qilmaydi. Bo'lmasa siz uni arpasini qomirmagansiz. Uni bir molini yeb o'g'irlab ketmagansiz, uyiga o't qo'ymagansiz. Lekin sizni yomon ko'radi u. Nimagaki? Chunki u Allohni va oxirat kunini umid qilmaydigan odam bo'ladi. Alloh taolo mana shu Allohni umid qilmaydigan odamlar haqida
va Allohni umid qiladigan odamlar haqida Ahzob surasida bizga bir ikkita bir namunani bayon qilib beradi. Shulardan birinchisi Alloh taolo aytadiki: "Qad ya'lamullohul mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna va la ya'tuna al ba'sa illa qalila." Bular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jihodga chiqqan paytlarida jihodga chiqmagan odamlar. O'zlari chiqmaydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashib yuringlar desa, issiqlarda, qiyinchilikda Rasululloh bilan birga chiqishlikka chiqmaydi bular. Lekin mayli chiqmagani ham, o'sha chiqmasligi bilan birgalikda ular Rasululloh bilan chiqqan odamlarga to'sqinlik qilishadi. Mana shu odamlarni Alloh taolo biladi ularning kimligini. Qad ya'lamullohul mu'awwiqina minkum. Bular ikki toifa bo'ladi. Biri chiqmasdan turib, xalaqit berib turib, chiqmanglar deb hammani qo'rqitib o'lib ketasan hammang. Bu Rasulullohga ergashsanglar, ular sizni halokat joyiga olib boradi. Deydigan odamni qalbida iymon bor deb tasavvur qilsa bo'ladimi buni? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni safardan qaytib kelish paytlarida ba'zi kishilar Rasululloh bilan birga yurishdan zerikib, oldinga qarab ketib qolgan bular. Oldinga qara Madinada bir uylarimizga boraylik, tezroq ketaylik deb izn so'raganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam izn berdilar, ketaveringlar degan. Keyin aytdilarki, shunday bir qavm borki, shunday bir odamlar borki, Rasululloh o'tirgan daraxtni soya tomoni ularga mana bu tomondan ko'ra g'azablik bo'ladi. Ya'ni Rasululloh o'tirgan soyada o'tirgisi kelmaydigan odamlar bor degan. Hali ummatga shunday bir vaqtlar keladiki, Rasulullohni bir marta ko'rishlik unga butun yer yuzidagi hamma mol-mulkda yaxshi bo'lib qoladigan paytlar keladi deganlar boshqa bir hadisda. Bunda aytayaptilarki, Rasululloh o'tirgan soyada o'tirishlik bular uchun g'azabli bo'ladiki, o'sha soyada ham o'tirgisi kelmaydi degan. Shunda Rasulullohning ashoblaridan biror kishi qolmadi, illo hammasi yig'ladilar. Ya'ni munofiq kishilar Rasululloh bilan birga yurgisi ham kelmaydi. Rasululloh bilan safarda birga yursa, keta-ketguncha Madinaga borguncha qancha holatlarni ko'radi, qancha ilm o'rganadi, yo'q ular o'tirgisi kelmaydi. Rasulullohning gapini eshitgisi ham kelmaydi, chunki ularga kerak emas u narsa. Rasulullohning gapini, so'zlarini eshitishlik kimga kerak bo'ladi? Allohni va oxirat kunini umid qilgan odamlarga kerak. Allohni va oxirat kunini umid qilmagan odamlarga, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashgan odamlarning qiladigan ishlari g'alati, agar qo'pol bo'lsa, bir juda ham bir e'tiborsiz narsa bo'lib ko'rinadi ularga. Ularni sarflaydigan pullari isrof bo'lib ko'rinadi ularning ko'zlariga. Mana shunday toifalarning ikkitasini Alloh taolo bizga sifatlab beradiki, sizlardan Rasululloh bilan chiqqan mu'minlarga to'sqinlik qilayotgan kishilarni Alloh taolo biladi. Va ikkinchisi wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna. Va ular birodarlariga bu yoqqa kelinglar deb turib aytgan odamlar chiqadi, lekin Rasululloh bilan chiqqan paytda ham o'sha yonidagi odamlarga keta-ketguncha borguncha ham keyincha ham xalaqit berib borib keladi. Nima bir ish chiqsa nima qilamiz yoqqa borib? Bunday qilsak bo'lmaydimi? Buni bunday qilsak bo'lmaydimi? Hattoki ba'zi jihatlarda ularni o'sha Tabuk g'azotiga chiqqan paytda Alloh taolo munofiqlarni chiqmasligini xohladi. Walakin sabbatohum va qila qudu ma'al qa'idin dedi. Ularni Alloh taolo o'zi to'sib qo'ydi chiqishlikdan va o'tiruvchilar bilan o'tiringlar Madinada chiqmanglar degan narsani Alloh taolo qadaran ularga mashhurlardan taqdir qildi. Va uni ne'mat ekanligini Alloh taolo bayon qildiki, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala va la awda'u khilalakum yabghunakum alfitna va fikum sam'auna lahum. Agar ular sizlar bilan chiqadigan bo'lsa, ular sizlarning ishlaringda faqat ziyon keltiradi ular. Musulmonlarni zaiflashlik ko'p keladi. Nimaga qilamiz ekan bu yoqqa chiqib, bu nima kerak ekan degan ma'noda musulmonlarni zaiflashlikka olib keladi. Undan ko'ra ularni chiqmaganligi musulmonlar uchun ham yaxshi bo'ladi. Bizning hozirgi darsdan maqsadimiz shuki, qalbda bir kasallik bor, shuni bayon qilmoqchimiz. Bu kasallik Allohni va oxirat kunini umid qilmaslik kasalligi va bu kasallik bor odam o'zini hayotdagi amaliga qarab shuni bilib olsin. Bo'lmasa ham har bir odam da'vo qilaveradi, Rasulullohga ergashganman, mu'minman deb da'vo qilaveradi. Lekin o'sha qalbida mana shu Allohga va oxirat kuniga bo'lgan umid bo'lmagan odamlar, ularning sifatlaridan biri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuringlar chiqamiz degan paytda chiqmaydi ular. Chiqmaydi va chiqmasligi bilan birga chiqqan odamlarni chiqishlikka qo'ymaydi. Nima qilasizlar, borib o'lib ketasizlar baribir deydi. Yoki bo'lmasa birga chiqsa ham hech iloji bo'lmay qolsa,
çıkışlıkka mecbur bu kosa çıkardı. Lekin o'sha chiqqanda ham musulmonlarga xalaq beradi. Wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Ular urushga juda kamdan-kam qatlashadi. Iloji boricha qatlashmaslikka harakat qiladi. Qiyinchilikka o'zini urmaydi umuman. Rasulullohning ashablari unaqa odamlar emas. 100% Rasulullohning ashablari Rasulullohga aytardilarki, "Ey Rasululloh, biz Musoning ashablari Musoga aytganday, sen va Robbing bor urush, biz mana shu yerda qarab o'tiramiz" demaymiz. Lekin biz sizga aytamizki, ey Rasululloh, boring, siz va Robbingiz urushing, biz siz bilan birga urushga kiramiz degan. Vallohi agar siz bizni barakul qiymatga to'g'inlab, mana shu dengizga to'g'inlab kiringlar shu narsaga desa, shu dengizga bosh urib kirib ketamiz degan. Rasulullohning ashablari mana shunday kishilar bo'lgan. Lekin munofiqlar bo'layotgan bo'lsa, ular mana shu qavmda ichida munofiqlari bor edi. Ular Rasulullohning ashablari emas ular. Lekin ashobman deb turib Rasulullohning ashobining ichiga kirib olgan odamlar. Ana o'sha odamlarni sifatlarini Alloh taolo bizga Qur'onda bayon qilib berdi. Bunaqangi odamlardan jamiyat hech qachon xoli bo'lmaydi. Jamiyat qiyomat kunigacha bu odamlardan xoli bo'lmaydi. Munofiqlar doim musulmonlarning ichida turib olib turib, musulmonlarga ziyon bergan, ularni qasdini sindiradigan odamlar bu munofiqlar jamiyat ulardan xoli bo'lmaydi. Qur'on bizga ularni ziyoni kattaligi uchun ularni sifatlarini aytib berdi. Shularning sifatlaridan biri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga chiqmaydi va chiqsa ham ular juda majbur bo'lib qolib, ilojini topolmay qolsa, hech bahona topolmay qolsa chiqadi-yu, lekin urushga qatnashmaydi. Chunki o'lgisi kelmaydi hech kimning yerga kirgandan keyin. Ular o'ylaydiki, kofir bo'lgan odamlar albatta Rasulullohga ergashgan odam bo'lib o'lib ketadi deb o'ylaydi. Lekin bu narsa ularni voqeadan noto'g'ri bir tahlilga olib keldiki, voqeaga qarab o'zi o'ladigan odam o'laveradi. O'lishlik yoki o'lmaslik Rasulullohga ergashishlik emas bu narsa. Umr qancha belgilangan bo'lsa, o'sha narsada yashaydi odam. Lekin Rasulullohga ergashishlikda katta fazilatdan quruq qolganligi qoladi ularning olgan narsasi. Wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Ya'ni ular urushga juda kamdan-kam qatnashadi. Shariatga amal qilmaydi, amal qilsa ham juda kamdan-kam amal qiladi. Ba'ziga amal qilib, ba'ziga amal qilmaydi. Namoz o'qimaydi, agar o'qsa ham yaxshi o'qimaydi. Hijob o'ramaydi, agar o'rasa ham yaxshi hijob o'ramaydi. Xayridadir bir narsa qilib o'raydi hijobni. Ko'rsangiz hijob o'ragan deb o'ylaydi. Hijob o'ramabdi ekan, o'rabdi ekan desin deb turib o'raganga o'xshaydi, lekin u shar'iy hijob bo'lmaydi. Afsuski, o'sha narsaga fatvo beradigan domlalar ham topadi o'zlariga. Shar'iy bo'lmaguncha hijob hijobni bir nimasi bor. O'zining hududi. O'sha hududdan agar bir qarshi bo'lsa ham, bir milli bo'lsa ham pastga tushadigan bo'lsa, hijob o'zining shar'iyatini yo'qotadi. Inshaalloh bir Alloh qodir qilsa shu hijobni shar'iy zavobitlari haqida gapirishligimiz kerak bunda. Bu mavzudan chiqib ketib qolamiz. Ya'ni hijob ayol kishining butun a'zoi badanini to'suvchi bo'lishi kerak. Qalin bo'lishi kerak. Ich ko'rinadigan to'r bo'lmaslik kerak va juda ham yupqa badanga yopishib turadigan bo'lmaslik kerak shamol bo'lgan paytda avratlarni sifatlab turadigan darajada va kofira ayollarning kiyimiga o'xshagan bo'lmaslik kerak va libasi shuhra bo'lmaslik kerak o'zini ko'rsatadigan ziynat kiyimi bo'lmaslik kerak mana shu 8 ta shartidan agar bitta shartini yo'qotsa hijob o'zining shar'iyligini yo'qotadi. O'sha shar'iylikni yo'qotib kelgisi keladi, o'shanga rozi bo'ladi, bo'lmasa rozi emas. Shariatga amal qilmaydi. Yoki amal qilsa ham, xuddiki munofiqlar Rasululloh bilan birga chiqmaydi. Agar chiqsa ham, iloji bo'lmay qolib chiqsa ham, wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Kamdan-kam ular urushga qatnashadi deganday, kamdan-kam agar amal qilmaydi, agar amal qilsa ham, juda iloji boricha shu qilmaslik kerak bo'ladi. Ashihatan alaykum fa idza jaa al-khawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kallazi yughsha alayhi min al-maut. Ular juda ham o'limdan qo'rqadigan odamlar bo'ladi. Agarda ularga o'lim kelsa, ularni bittasiga qarasangiz, xuddiki o'laydigan odam ko'zi qushdan ketayotgan odamdek ko'zlari go'layib qoladi degan. Agarda urush tugayotgan bo'lsa, sizlarga juda ham o'tkir tillar bilan yo'liqadi. Biz qildik hamma ishni. Mana ular bormadi odamlar.
bular unday qilgani yo'q, hamma ishni biz qildik degan. Agarda fa iza zahabal khawfu salaququm bi alsinatin hidad ashihatan ala alkhayr. Agarda urush tugasa, ular sizlarga shunday bir o'tkir tillar bilan yo'liqadiki, uni qo'yavering. O'sha g'animatdan olishlikdan qurib qolmaylik deb. Uni ham maqsadi o'sha g'animatdan olishlik uchun aytadi. Dunyoviy manfaat uchun qiladi har bir ishini. Munofiq kishini Allohga va oxirat kunini umid qilmaydigan va Allohga iymon keltirmagan odamni ko'z qarashi, uni mezoni o'lchovi faqat dunyo bo'ladi. Qayerda dunyo bo'lsa, o'sha joyda hozir nozir. Agar dunyo bo'lmaydigan bo'lsa, u joyda u odam unga kerak emas u joy. Ana shu munofiqlar ham urush tugagandan keyin qahramon ko'payadi deganday, bular juda o'tkir tillar bilan yo'liqadi. Bi alsinatin hidadin ashihatan alal khayr. Endi Qur'on mana shu odamlarni kasali nimada shuni bayon qilyapti. Ulaikal lam yu'minu. Ana shu odamlar iymon keltirmagan odamlar bular. Fa ahbatallohu a'malahum. Alloh taolo ularni qilgan yaxshiliklarini ham o'zi habata qilib yo'q qilardi. Alloh asrasin, bu gapimiz ba'zan qo'pol chiqib qoladi, lekin bu narsani biz mu'minlar bilmasligimizda iloji yo'q bo'lgan narsa bu. Ya'ni agarda qalbingizda Allohga va oxirat kuniga bo'lgan umid bo'lmasa, qilgan amalingiz botil bo'lib ketadi. Bu Qur'onni aytgan gapi bu. Ulaika lam yu'minu fa ahbatallohu a'malahum. Ularni amalini Alloh taolo habata qildi. Bu kofirlarning sifati. Ya'ni kofir kishilar Allohni va oxirat kunini umuman umid qilmaydi. Lekin mu'min kishilarda ichida ham umid qilishligi zaif bo'lgan odamlar bor. Alloh deydi, oxirat kuni deydi, lekin yuragidan aytmaydi shu narsani. Dunyoni yaxshi ko'radi. Qalbingizdan so'rab ko'ring, siz agar Alloh bilan dunyo oldingizga kelib qolsa, qaysini yaxshi ko'rasiz? Mezon sizni o'zingiz tarozi. Hech bir odam mana bu falon, mana bu qismadon, bu 90% ergashadi, bu 80%, 70% degan tarozi yo'q. Bu tarozi inshaalloh qiyomat kunida bo'ladi. Taqvo qalbda bo'ladi, iymon qalbda bo'ladi. Juda chiroyli gaplarni gapirishligimiz mumkin. Juda go'zal bir ko'rinishlarda ko'rinishligimiz mumkin, lekin bu narsa o'lchovi qiyomat kunida ma'lum bo'ladi. Bu qalbni amali bu narsa. Qalbni amali shundayki, siz o'zingizga tarozi o'lchab ko'ring. Allohni va oxirat kunini umid qilishligingiz qanchalik darajada bo'lsa, sizni Rasulullohga bo'lgan ergashligingiz shunchalik darajada bo'ladi. Demak, mezon o'lchovi mana shu narsa. Ulaika lam yu'minu fa ahbatallohu a'malahum. Alloh taolo ularni amallarini habata qildi, ya'ni amallarini yo'q qildi. Ya'ni boshqa oyatlarda keladiki, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi va rasulih. Ey iymon keltirgan bandalar, Alloh va rasulini oldida sizlar gaplaringizni ustun qo'ymanglar degan. Shu oyatni davomida keladiki, antahbatu a'malukum. Sizlarning amallaring habata bo'lib ketmasligi uchun, amallar kuyib ketadi shunday qilsanglar degan. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. Rasulullohni oldida sizlar ovozlaringizni baland qilmanglar. Rasulullohni oldida ohista gapiringlar. Xuddi bir-birlaringizga xitob qilganda, ey Muhammad deb qattiq-qattiq gap bilan gapirmanglar. Sahobalar xuddi mana shu tarbiyani olishgandi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzlariga tik qarashmasdi Rasulullohni ulug'laganligidan. Rasulullohning yuzlariga qaralmagan sahobalar. Hatto ovozlaringni Rasulullohning oldida past qilinglar, qattiq gapirmanglar degan. Sizlar Alloh va Rasulining oldida, buyrug'ini oldida o'zlaringni gaplaringni ustun qo'ymanglar degan. Bu qanaqangi iymon bo'ladiki, Alloh va Rasuli mana bunday qilgan deb tursa, yo'q qilmayman desa, qabbayli qilamanu yarmisini qilaman mayli desa, qanaqangi iymon bo'ladi bu? Endi bir jamiyat bo'lsa-ki, u jamiyatda Alloh va Rasulini buyrug'i tamoman chekka surib qo'yilsadan keyin yana iymon deman deb da'vo qilsa. Alloh va Rasulini hukmini qilayin, Alloh va Rasulini sunnatiga ergashayin, Rasulni sunnatiga degan odamlarni yo'q buni qilmaysan deyilsa agar. Bu narsa, bu har bir kishi o'zini iymonini mana shu narsaga sob o'lchab ko'rishlik kerak. Bu biz maqsadimiz, birovni iymonsiga chiqarishlik yo birovni haqoratlashmas bu. Avvalambor o'zimiz najot topishligimiz va shu narsadan foydalanib boshqalarni shundan ogohlantirishlik bo'ladi. Aynan Qur'on bizga shu narsani bayon qiladi. Ya'ni amallarni habata bo'lib yo'q bo'lib ketishligi
yo'q bo'lib ketishligi sizni Alloh va oxiratni umid qilmasligingiz darajasiga qarab bo'ladi. Ba'zan agar hozir Alloh va Rasulidan gapidan so'zidan siz o'zingizni so'zni ustun qilsangiz, amallar habata bo'lib ketishlikka olib keladi bu narsa. Mana Qur'onda aytib turibdi bu narsani. Yoki bo'lmasa Alloh va Rasulidan Alloh nozil qilgan narsani yomon ko'rishlik, bu qalbingizda agar shu shariatga nisbatan yomon ko'rishlik bo'layotgan bo'lsa, buni biz Furqon surasidagi misoldan aytamiz. Mana bu narsa ham kishini amalini habata bo'lib yo'q bo'lib ketishlikka olib keladi. Zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzalallohu sanuti'ukum fi ba'd al amr. Ya'ni ular zalika bi annahum karihu ma anzalallohu fa ahbata a'malahum degan. Ular Alloh nozil qilgan narsani yomon ko'rdi, shu natija shuni sababdan ham Alloh taolo ularning amallarini habata qilib kuydirib yubordi degan. Demak, amal kuyib ketishligi, qilgan solih amallaringiz kuyib ketishligi mumkin ekan, Alloh asrasin. Nima sababdan? Mana shu Alloh va Rasulining hukmiga to'liq rozi bo'lmasligi sababidan. Ko'pchilik odam bu narsadan e'tibor bermaydi. Iymonliman deb da'vo qiladi, lekin o'sha iymon muqtazosidan kelib chiqqan hukmlarga to'liq rozi bo'lmaydi. Ayollar eri agar uylanadigan bo'lsa, o'shinga rozi bo'lmaydi. O'zini iymonliman deb da'vo qiladi. Go'yoki uni nazarda uylanadigan erkakni xotini aybdor bo'lishi kerak deb hukm chiqaradi. Televizorga chiqib gapiradi ayollar deb eshitganmiz. Haligi yulduzman degan odamlar soch pattaygan boyagi mutabarrija ayol chiqib olatdan keyin shariatdagi uylanish to'g'risida gapiradi. Endi to'g'ri, bu shariatda bor, uylanish degan narsa yo'q emas, bor. Lekin uylanadigan odamni xotini kasal bo'lsa, eriga yaramay qolgan bo'lsa, xizmatlarni qilinmay qolgan bo'lsa, unday bo'lsa, bunday bo'lsa, o'sha odam uylansa bo'ladi. Ammo oddiy normaldagi erkaklar bo'layotgan bo'lsa, ular uylanmaslik kerak deydi. Jamiyat buzlar, xuddiki bir xotinboz odamni gapirganday gapiradi. Axloqsiz bir odamni gapirganday gapiradi. Bu narsa gapiga quloq solib o'tirsangiz agar, tamoman shariatni umuman tanlayotgan odam emas u. Birinchidan o'zini turishiga qarasangiz, shariatdagi odam unaqa holatda bo'lmaydi. Nimaga hijob kiymaydi? Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsa, oxirat kunni umid qilsa, nima uchun hijob kiymaydi bu odam? Sog'likni umid qilgan odam sog'likni saqlash ishlarini qiladi-ku. Men sog' bo'lishlikni juda ham yaxshi ko'raman. Desadan keyin zararli narsalarni iste'mol qilaversa, uchragan narsani tiqib yeyversa, sog'likni yaxshi ko'raman deb qo'ysa keyin, sog'likni yaxshi ko'rayotgan bo'lsang, sen bu ishni qilmasding deymizmi bunga? Yoki bizga va'z qiladi, sabablarni ushlashlik. Senga osmondan tosh yog'maydi, osmondan tilla yog'maydi. Alloh Alloh deb o'tirganing bilan senga Alloh berib qolmaydi, ishlash kerak. Odam ehtiyot bo'lish kerak, sabablarni olish kerak deb turib, dunyoviy sabablarni bizga o'rgatadi, lekin to'g'ri bu gap. Dunyoviy sabablar, sabablarni dunyoviysini ushlagan odam uxroviy sababni ham ushlash kerak emasmi? Xo'p, dunyoviy narsa agar sababga bog'liq ekan, oxiratga ham sababga bog'liq, amal qilmagan odam jannatga kirishligi bo'lmaydi. Nimaga siz dunyoda tavakkal qilmayapsizdan keyin oxiratda tavakkal qilyapsiz, oxirat ishiga? Oxirat ishiga kelgan paytda o'zi bir gap bo'lar deydi. O'zi yallaqasin bir gap bo'lar, buyog'ini Allohga topshirib qo'yadi. Lekin aniq narsa Qur'onda, sunnatda aytilgan narsalar amal qilmasangiz nojot topilmaysiz degan. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlari Fatimaga aytgan: "Ya Fatima, i'mali fa inni la ughni anki min Allohi shay'a." Amal qilgin, men seni Allohdan hech bir foyda bera olmayman. O'zing amal qilgin deganlar. Mana shuncha oyatlar, hadislar turib ham amal qilmasa bo'lmasligini bilib turib ham amal qilmaydida, dunyoviy narsaga kelgan paytda Alloh taolo kafolatlab qo'ygan rizqqa ishonmaydi lekin. Sababi nima uchun? Sababi u asli o'zi Allohga iymon keltirmagan odam bo'ladi. Mana shularning kasalini Alloh taolo Qur'onda aytayaptiki, ulaika lam yu'minu. Ular iymon keltirmagan odamlar. Fa ahbatallohu a'malahum. Mana shu hozirgi biz aytgan sifatlar bu munofiqlarning sifati aslida o'zi va bu sifatlar qanchalik darajada mu'minlarda ham bo'lishligi mumkin. Qanchalik darajada shu sifat topilsa, shunchalik darajada Rasulullohga ergashishlik zaiflashib ketaveradi. Hayron bo'lasiz, bir kishi siz bilan birga darsda o'tiradi. Halol haromni siz bilan birga o'qiydi. Lekin siz tatbiq qilgan narsani u hayotida tatbiq qilmaydi. Kerak bo'lsa,
Cuma derslerde neyse cümelerde hazır buladı, hutbelerde işledi, derslerde işledi. Lekin o adam hayatı da umuman tatbik edenler seni görmez. Köçede hatunumdan bir yürüp gitetkenliğini kurup, hayran kavarası ki bu kimine yürüp diyken bu adamdır. Yok ki üyedeki halette umuman şeriyette hediyem hayatta görmeydi. Sebabı değil mi bunu? Sebabı hani şu Allah'ın vahret günü umut kılmakenliği için buladı. Allah'ını umut kıyken adam elbette bu nefse hareketini aladı özellikle. Bu adli, akıllı adam bile diken müsellemlerse bu. Allah'ını umut kıyken adam, ahiretini umut kıyken adam elbette tayyargarlığını aladı ahiret ki. Bana şu ayetlerden kiyin Allah Ta'ala nazır ayet yaptı ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sizler için katta bir namuna var. Kim ki Allah'ını ve ahiret gününü iman getirgen Allohga va oxirat kuniga kunini umid qilgan va Allohni ko'p eslagan odamlar uchun. Keyin mu'minlarning sifatlarini Alloh taolo o'shandan keyin bayon qildi. Ya'ni ular Allohni va oxirat kuniga Allohni va oxirat kunini umid qiladigan va Allohni ko'p eslaydigan mu'minlar ular ahzoblarni jamoatlarni ko'rgan paytda falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma va'adana Alloh va rasuluhu وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ايمانا وتسليما ya'ni mu'minlar ahzob jangida kofirlar hammasi bir kamondan o'q otib butun Makka, Qatafon va arablar hammasi jamlanib ular musulmonlarga qarshi kelgan vaqtlarida bu yoqdan Bani Qurayza o'zlarini ahdlarini buzib chiqqan paytda Madinani tamoman shunday o'rab olgan kofirlar hamma tomondan musulmonlar xatarda qolgan. Mana shu xatarni ko'rgan paytda mu'minlar mana shu narsa bizga Alloh va Rasuli va'da qilgan narsa shu deyshti. Demak, Allohni va oxirat kunini umid qilgan odamlar ularni amali mana shunaqangi bo'ladi degani bu. Bu Allohga taslim bo'lishlik, faqir bo'lishlik yo boy bo'lishlik, aziz bo'lishlik yo xor bo'lishlik holatiga qaytlanib qolmaydi. Ya'ni ba'zi bir odamlar borki boy paytida yaxshi bo'lib yuratdan keyin agar kambag'al bo'layotgan bo'lsa bu odam yo'ldan chiqadi. Yoki buni aksi ba'zi odamlarni ko'rasiz, kambag'al paytda yaxshi yuradi. Jamoatlarga kelib, yaxshi bo'lib yuratdan keyin boyib qolgandan keyin uni topmaysiz keyin. Jamoatda ham topmaysiz, tamom boshqa qarab ketib qoladi. Azizlik va xorlik ham buni o'lchovi faqat nima? Allohning oxirat kunini umid qilishlik bo'ladi. Kimki Allohning oxirat kunini umid qilsa, agar uni boylik va kambag'allik, azizlik yoki xorlik bu odamni qirillata olmaydi. Mu'tadil bir inson mu'min kishi bo'ladi. Alloh taolo bizdan xohlagan narsa mana shu. Agar biz shu agar qonunga tushsak, agar Allohning oxirat kunini umid qilsak, Allohga iymon keltirib, Allohning va'dalariga aniq ishonsak, bizga aytilgan samara o'z-o'zidan chiqadi mevasi. Lekin hamma gap o'sha iymon keltirmaslikdan bo'ladi. Mu'minlar jamoatlarni ko'rgan paytda ahzoblarni bitta jamoatni ikkita odam ikki xil ko'ryapti. Kofirlar ularni ko'rgan paytda Alloh va Rasuli sizlarga o'sha munofiqlar aytadiki, Alloh va Rasuli sizlarga yolg'on va'dalarni beradi deydi. Mu'minlar bo'layotgan bo'lsa, bizga Alloh va Rasulini va'da bergan narsasi shu deyshti. Voqea bitta voqea, dushman o'sha dushman, lekin ko'ruvchi ikki xil ko'ryapti. Mana shu narsa o'zini voqeidagi samarasini ikki xil beradi. Buni sababi nima uchun tamomiy ikki xil narsa ikki tomonga qarab ketyapti? Bu xuddiki ba'zi ulamolarimiz aytgandek, haq bilan botil xuddiki chorrahaga o'xshaydi. Ya'ni bu yoqqa ketsangiz haq qarab ketasiz, bu tomonga qarasangiz botilga qarab ketasiz. Bu ikkisi hech qachon bir-biriga birlashmaydi. Qanchalik darajada ko'p yursangiz, shunchalik darajada haq yo'lidan uzoqlashasiz. Buni sababi nima uchun bunday ikki xil natija bo'lyapti? Sababi Alloh va oxirat kunini umid qilmaslikdan bo'lyapti. Agar Allohni va oxirat kunini umid qilayotgan odam bo'layotgan bo'lsa, xuddi shu sahobalar aytgan gapni gapiradi agar shu holatga tushib qolsa. Bu bizga Alloh va Rasulini va'da qilgan narsasi shu deydi. Furqon surasida ham xuddi shu ma'noda Alloh taolay aytadiki, innal ladina la yarjuna liqa'ana va radu bil hayati dunya va tma'annu biha.
Ya'ni bizni bizga yo'liqishlikda umid qilmaydigan odamlar, ya'ni Alloh taolaga yo'liqishlikda umuman umid qilmaydigan odamlar va dunyo hayotiga xotirjam bo'lgan odamlar. Dunyo hayoti bilan rozi bo'lib, o'shanga xotirjam bo'lgan odamlar, demak, mana shu oyatdan chiqadiki, Allohning oxirat kunini umid qilmagan odamlar, Allohga yo'liqishlikda umid qilmagan odamlar dunyo hayoti bilan rozi bo'ladi degan. Va shunga xotirjam bo'ladi. Bu odamning xotirjamligi va xotirjamligini yo'qolishligi hammasi dunyoga bog'liq bo'ladi. Agar dunyosi xotirjam kelib tursa, xotirjam bo'ladi. Agar dunyo tomonidan sal qiyinchilik kelib qolayotgan bo'lsa, bu odam xotirjamligini yo'qotadi. Valladina hum an ayatina g'afilun va u odamlar bizni oyatlarimizdan g'ofil bo'lgan kishilar. G'ofilligi shu darajagacha boradiki, o'zini qarindoshlarini yoki otasini, onasini, boshqa birodarlarini olib borib qo'l bilan qabrga qo'yib keladi. Biror marta shundan ibratlanmaydi. Fir'avn yashagan joyda yashaydi. Fir'avn yashagan uylarni ko'ra, kerak bo'lsa Fir'avnning o'ligini ham ko'radi muzeyga borib. O'shaga borib ham u rasmga tushirish bilan avora bo'ladi. Atrofidagi ziyf-ziynatlar uni qanday qilib saqlanib turganligi bilan qiziqadi. Lekin bu odam kim o'zi, nima uchun shunday bo'ldi, bu ibrat bo'ldi? Bu odamga umuman bu o'zini ibratini bermaydi. Oyatlardagi valladina hum an ayatina g'afilun bular Allohga iymon keltirmagan, Allohning oxirat kunini umid qilmagan odamlar Allohning oyatlaridan foydalanmaydi. Shu Furqon surasida Alloh taolo juda ko'p hikoyalarni keltiradi. Fir'avnning hikoyasini keltiradi. Va Adam va Samuda va ashabar rassi va qurunan bayna zalika kathira va kullan darabna lahu al-amsal va kullan tabbarna tatbira va laqad atau ala al-qaryati allati umtirat matara as-sawi afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura. Ya'ni bu oyatda xuddi shu ma'no. Ya'ni aytayaptiki Alloh taolo bizga Ot qabilasini hikoya qilib berdi. Samud qabilasini hikoya qilib berdi. Ular qanday halok bo'lib ketdi? Nuh alayhisalomning qavmi qanday g'arq bo'lib ketdi? Fir'avn qanday bo'ldi? Ashabur ras, Adam va Samud va qurunan bayna zalika kathira. Mana shuning orasida juda ko'p odamlarni biz xalqlarni halok qildik ularni. Hammasini biz zarbul masal qilib keltirdik. Hammasini biz halok qildik. Sizlar nimaga ibratlanmaysizlar shu narsalardan? Nima uchun halok qildik? Yo ularning Robbisi boshqami? Ularni halok qilgan Robbi o'sha Robbi. O'sha odamlar ham sizlarga o'xshagan odamlardir. Bekorga Qur'onda bu narsa aytilmayapti. Agarda shular qilgan ishlarni sizlarda takrorlansa, shularning azobi sizlarda muqarrar takrorlanadi degani bu. Va bundan tashqari ular Makka mushriklari valaqad atau alal qaryati allati umtirat matara as-saw. Ya'ni osmondan ularning ustiga tosh yog'dirilgan Lut alayhisalomning qavmi ular Shomning yo'lida, ular ketishligida yo'l ustida bo'lgan. O'tganda qaytganda tijorat bilan shuni ko'rib o'tadi ular. Yoki ular ko'rmayaptimi? Ularni qanday halok bo'lganligini, uylarini teskari bo'lib turganligini, ustilariga tosh yoqqanligini ko'rib o'tar ekan. O'shani ko'rib ham ibratlanmaydi. Afalam yakunu yarawnaha? Ular ko'rmayaptimi shu narsani? Yo'q, ko'ryapti ular. Balki ularni aliksi kasalligi balkanu la yarjuna nushura. Ular qiyomat kuni tirilishlikni umid qilmaydi. Sabab shunda oxirat kunini tirilishlikda umid qilgan odam shu o'likni ko'rgan paytda men ham ertaga mana shu o'likka o'xshab ketaman deb o'ylasa, oxiratga iymon keltirmagan odam shunday o'likni ko'rgan paytda kim o'ldiribdi ekan buni, nima o'libdi ekan deydi birdan. Boshqa narsani ko'radi u. Yoki Fir'avnning qasriga borgan paytda oxiratga iymon keltirgan odam ko'rishi bilan esiga kelayotgan narsa shu Fir'avn ham shu yashab o'tib ketgan qanchalik darajada boy bo'lishligi, qanchalik hukmron, zo'ravon bo'lishligidan qat'iy nazar o'lib ketdi deb ibratlansa, oxiratga iymon keltirmagan odam shu borgandan telefon chiqarib rasmga tushirishni boshlaydi. Birorta ibrat olmaydi. Qani bu uyni egasi demaydi. Mana shu oradagi farq shu. Afalam yakunu yarawnaha? Ular ko'rmayaptimi? Yo'q, ko'ryapti, lekin ular balkanu la yarjuna nushura. Ular qiyomat kunida Allohga qayta tirilishlikka umid qilmaydi.
Mana shu oxiratga iymon keltirmaslik odamni to'liq g'aflatga olib keladi. Alloh azrasin bu g'aflatdan. Haqni ko'rmay qoladi odam. Voqeida bo'layotgan narsalarni boshqacha ko'radi. Hattoki shu darajagacha boradiki, solih kishilar uni ko'ziga terrorist bo'lib ko'rinib qoladi. Yaxshi odamlar uni ko'ziga yomon bo'lib ko'rinib qoladi. Allohning shariati unga zulm bo'lib ko'rinib qoladi. Allohning shariati Alloh asrasin bunday bo'lib ko'rib qolishlikdan Allohning shariati adolatsiz bir narsa bo'lib ko'rinadi bu odamning ko'ziga. Sabab nima? Sabab oxiratga iymon keltirmaslik bo'ladi. Balkani ular yarjuna nushura. Ular qiyomatda Allohga tirilishlikni umid qilmaydigan odamlar. Darslarga qatnashadi, eshitadi, qancha joylardan ma'ruzalar eshitadi, qancha falokatlarga o'zi duchor bo'ladi. Yo'ldagi mashinada bo'layotgan hodisalarni ko'radi. O'chibetda Xudo asrasin, Xudo asrasin deb o'tib ketadi oldidan. Lekin xayoliga ham kelmaydi o'sha narsa, ertaga men ham mana shunday bo'laman. O'lim oyog'imni tagidan kutib turibdi. Umrim tugagan paytda o'laman degan narsa odam xayoliga ham kelmaydi. Agar o'sha narsa xayoliga kelsa, u odam boshqacharoq inson bo'ladi. Ani o'sha narsa esimizga kelsa bizda agar, ani o'shanda bizdan keyin bir narsa umid qilsa bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada 13 yil da'vat qildilar. 13 yil da'vatni negizi qaymog'i shu narsa edi. Oxiratda Alloh taolada turishlik mana shu narsani eslatdilar. Shuncha da'vatda 70 ta ziyotroq shu atrofida odam iymon keltirdi. Lekin o'sha 70 ta odam ummatni boshqaradigan odamlar bo'ldi. Mana kecha darsimizda aytib bergan Yarmuk g'azotida bo'lgan voqealarda musulmonlar agar 40 mingga yaqin bo'lgan bo'layotgan bo'lsa, 40 mingtasi Xolid ibn Valid 40 ta bo'lakka bo'lib turib jamoat qilgan. O'shanda sahobalardan 1000 ta bo'lgan. 40 ming tani ichida 1000 tasi sahobiy bo'lgan ekan, 100 ta Badriy sahobiy bo'lgan. 100 tasi Badrga qatnashgan sahobiy bo'lgan. Mana shu sahobalar butun o'sha sahobalar islom askarini o'rtasidagi yuragi qalbi bo'lgan. Bu odamlar boshqa odamlardan farq qiladigan odamlar bo'lgan. Hattoki musulmonlar o'sha nima bilan turgan Rum bilan ro'baro kelgan paytda Rum juda qattiq bir zarbalar bilan 240 ming odam birga ovoz chiqarib kelgan. Havo gumburlab, xuddiki momo qaldiroqlar gumburlaganday ovozlar chiqar ekan. Dumbiralarni cholib, ayol erkak yiqirib bir ovozda baqirib, oldidagi haligi poplari Ahboru qissislari oldida haligilar injillarni ko'tarib turib, krestlarni qo'llariga ko'tarib, odamlarni shijoatlantirib kelishligini ko'rib, hatto musulmonlarga yo'liqqan paytda musulmonlar ustidan xuddi yomg'irday o'q yog'dirgan. Bu holatni ko'rib turgandan keyin Said ibn Zayd boshlab bergan. Bu holat nimasi bu o'tirishligimiz deb yugurib turib, o'sha dushmanni oldiga borib, oyog'ini cho'kka tushib o'tirgan ekan. Qimirlamayman mana shu joydan deb. Bir otliq kishi shuni yugurib ustiga kelgan paytda sakrab turib bir nayza bilan sachib oti bilan birga yiqitgandan keyin musulmonlar ko'rib shijoatlanib hamma bismillah oldinga qarab harakat qilgan. Ya'ni aytmoqchimanki, o'shanday sahobalarda shunchalik darajada yetishligini, boshqa odamlardan farq qiladigan odam bo'lishligini sababi bitta narsa bu. Allohni umid qilishlik bo'ladi. Oxiratni umid qilishlik bo'ladi. Agar bizda o'sha narsa bo'lsa, biz ham o'sha odamlarga o'xshagan odam bo'lishligimiz mumkin. Lekin shu sifat qanchalik darajada odamda kuchaysa, Allohni va oxirat kunini umid qilishlik sifati qanchalik darajada odamda kuchayib o'zini kuchli bo'lsa, o'zini samarasini beradi albatta. Qur'on mana shu narsani bayon qiladi bizga. Bo'lmasa oyatlar foyda qilmaydi. Bu vodih bo'lgan narsalar, oyatlarni eshitish qo'ying, ko'zi bilan ko'rgan, qo'li bilan ushlagan narsa foyda bermaydi. Bo'lmasa ular ko'zi bilan ko'ryapti, qishloqlarga kelsa halok bo'lib ketgan, ustiga tosh yoqqan, uylari teskari bo'lib turgan holatda turibdi. Ustilariga tosh yog'dirilgan. Qur'on aytayapti bu narsani. Walaqad atau ala al-qaryati allati umtirat matara saw. Ustilariga yomg'ir, toshdan yomg'ir yoqqan odamlarga ular kelgan, ko'rgan o'sha qavmni, lekin o'sha ko'rishligi ularga hech bir narsadan foyda bermagan. Tomosha qilib o'tib ketavergan shunday bo'lgan ekan deb. Hozir ham biz o'zimiz qaysi bir ma'noda ibratsiz bo'lib turib, mana shunday bo'lib qolishligimiz kutilinadi, Alloh asrasin. Sheyx Muhammad Hasan hafizahulloh aytadilar, bir kuni men doktorga bordim deydi, kasallarni ziyorat qilishlik uchun. Shunda bir tintaxonaga borgan ekan, bir aqli ozgan bir
qiz bola deydi, bo'yiga yetgan katta qiz deydi. Shunday odamlarni ichida baqirib kiyimini yechib tashlayapti deydi. Uni ushlab bo'lmaydi. Shu yugurib ushlab bosib nima qilib qoldi odamlar. Vallohi sizlarni shohid qilib aytamanki, men o'sha paytigacha men aqlni ne'matiga shukr qilmagan ekanman deydi. Biz aqlli odamlarni, aqlsiz odamlarni ko'ramiz qanchasini. Lekin hech kim ulardan ibratlanmaydi. Alloh qodir edi agar bizni ham o'shanday qilib qo'yishlikka. Yoki qancha ko'zi ojiz odamlarni ko'rasiz. Til bilan shukr qilib o'tib ketadi odam. Alhamdulillah meni ko'zim ochiq deb. Lekin u narsani yurak bilan his qilmaydi odam. O'liklarni ko'rasiz, qo'lingiz bilan qabrga qo'yasiz, lekin o'sha paytda ham, o'sha oborishda ham, qabrga qo'yishda ham umuman hech bir oxiratga ketish degan narsa odam xayoliga kelmaydi. O'laydigan odam o'zini o'limidan keyingi holatiga ichachmaydi. O'zidan keyin qolayotgan farzandlariga ichachiydi. Meni bolalarim kimga qolyapti ekan, bolalarimga kim qaraydi? Nima bo'layekan, u bo'layekan, bu bo'layekan, uy joyim nima bo'layekan deb vasiyatlar ham hammasi shu dunyoviy vasiyatlar bo'lgan holatda dunyodan o'tib ketadi. Chunki bu odam oxiratga bo'lgan iymoni, oxiratga bo'lgan umidi yo yo'q bo'ladi yoki bo'lmasa o'ta sus bo'ladi. Biz mana shu narsani davolashligimiz kerak. Agar oxiratga bo'lgan umidingiz bo'lsa, Allohni umid qilsangiz, bu Allohni umid qilgan odamning ishi boshqacharoq bo'ladi. Shuning uchun ham sahobalar butun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldida o'zlarini fido qilganliklari, hattoki ayollar o'sha Yarmuk g'azotida Xolid ibn Valid Abu Ubayda ibn Jarrohga aytgan ekanki, "Bugun boshqarishni menga berasizmi?" degan ekan. Ya'ni Rumni bunchalik ko'p katta adad bilan kelayotganligini ko'rib, musulmonlarni adadi ozligi, tayyorgarligi ularda 10 barobar pastligini ko'rgandan keyin, "Bugun menga boshqarishni berasizmi?" deganda, "Sen nima desang itoat qilaman" degan ekan. Shunda aytgan ekanki, askarlarni bo'lib, otliq askarlarni ikkiga bo'lib, bir tomonni Amr ibn As boshchiligida o'ng qanotga, bir tomonni chap qanotga qo'yib, Abu Ubaydaga aytgan ekan, "Siz askarlarni orqa tarafida turing. Agar chekinadigan odam bo'layotgan bo'lsa, sizni ko'rib uyalib yana orqaga qaytsin" degan. Ayollarga aytgan ekanki, ayollarni qo'liga qilich berib, "Orqa tarafda turinglar, kim chekinsa o'ldirib tashlanglar" degan ekan. "Men sizlar, men bugun itoat qilishlik menga topshirildi" degan. Agar musulmonlardan kim orqaga chekinayotgan bo'lsa, o'ldiringlar degan ekan. Mana shunday nimalar, shijoatlar, bunaqangi iymon qayerdan paydo bo'ldi demoqchiman men. Ayollar shunchalik darajada shijoatli bo'lgan. Hattoki Uhud g'azotida ba'zi bir musulmonlar chekinib Madinagacha qochib borganlari bo'lgan. Uhuddagi nimada? Shunda Madinadan ayollar chiqib turib, kelayotgan erkaklarni ko'rib, hali ip yig'irayotgan nimasini, "Men mana buni ushlab tur, qilichingni menga ber" degan ekan. "Sen o'tir, ip yig'irmani bu yerda o'tirib" deb erkaklarga gapirgan paytda o'sha ta'sirlarni qaytib ketganlar bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Uhud jangida Rasulullohning atrofida hech kim qolmasdan hamma o'zi bilan o'zi bo'lib tartib buzilib ketganda kofirlarning asosiy nuqtai nazar Rasulullohga qaratilgan bo'lgan. Qo'liga ilingan narsani otgan, kamon ham otgan, toshlargacha otgan, shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hushdan ketib bir chuqurga yiqilgan ekan. Rasulullohni yiqilganligini ko'rib ayollar kelib turib himoya qilgan. Toki Rasulullohni oldiga mushriklar yetib kelmasligi uchun. Nahotki munofiqlar o'sha ayollarchalik ham bo'lmaydimi? Yo'q, ular ayollarchalik ham bo'lmaydi. Urushga qatnashgan paytda ular umuman bormaydi ham, qatnashmaydi ham ular. O'sha uchun ham Alloh taolo shu oyatni davomida "Rijalun sadaqu ma'ahadulloha alayhi. Faminhum man qada nahbahu va minhum man yantazir va ma baddalu tabdila." Bular o'shanday kishilar, oxiratga iymon keltirgan odamlar, ular rijal degan. Erkak degan rijal degani bu ayolni urg'ochi nima jinsi degani emas bu. Rujulat bu sifat bu. Uni odam bu shunday sifatki ulug'lik, sharaf degani bu. Hatto ayollardan ham rijallar bo'lishligi mumkin. Ayollardan ham oxiratga va iymon keltirgan, Alloh va Rasulini umid qiladigan odam ayollar o'sha rijal ayollar bo'lgan. Ular mu'minlardan shunaqangi bir rijallar borki, ular Allohga qilgan bergan ahdida turib bergan odamlar. Faminhum man qada nahbahu. Ulardan ba'zilari bor o'zi ishini tugatib bo'lgan. Ya'ni hayotlik paytida Alloh bilan qilgan va'dasini bajarib bo'lgan degan. Tiriklik paytida Alloh taolo ulardan rozi bo'lgan odamlar bor. Va ulardan kutib o'tirganlari bor. Va ma baddalu tabdila. Ular bergan va'dalarini o'zgartirmadi.
Allohga iymon keltirgan, oxiratni umid qilgan odamlar mana shunday bo'ladi. Ansorlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bay'at qilishgan vaqtlarida Rasulullohga. Ular Rasulullohga va'da qilishdiki, "Ey Rasululloh, biz sizni olib ketamiz diyorimizga, ayollarimizni va farzandlarimizni nimadan himoya qilayotgan bo'lsak, shu narsadan sizni himoya qilamiz" degan. Lekin shuni evaziga bizga nima bo'ladi degan. Evaziga nima bo'ladi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga jannat bo'ladi deganlar. Bo'ldi biz rozimiz degan. Bizga jannat bo'layotgan bo'lsa biz rozimiz degan. Mana shu va'dasini ular buzmadi. Rijal sadaqu ma'ahadulloh alayhi. Allohga va'da bergan narsasida turib berdi. Biz ham va'da beramiz, qiyinchilik kelganda va'da beramiz. Lekin bu va'dalarimiz qanaqangi va'da bo'ladi bu? Xuddi shu nimada, shu siyoqda Alloh taolo aytadiki, fa iza massal insana durrun da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una bi durrin massa ila durrin massa. Ya'ni insonga agar bir qiyinchilik yetsa, shunaqangi duogoy bo'lib qoladiki, bu yotganda ham, o'tirganda ham, turganda ham duo qilayotgan bo'lib qoladi. Keyin uni qiyinchiligini Alloh taolo ochib yorsa, xuddiki duo qilmaganday ketaveradi, hech narsa qilmaganday. Marra deb Alloh taolo marra kalimasi arab tilida mururul kiram deb ishlatiladi, bir narsaga shunda o'tib ketish degani. Xuddi hech narsa bo'lmaganday unga. Go'yoki kecha bizga duo qilmaganday, bir qiyinchilikda duo qilmaganday o'tib ketaveradi. Buni ham sababi shu oyatni davomida nimasi keladi? Oxiratni umid qilmasligidan bo'ladi. Demak, oxiratga umid qilmagan odamlar qo'rqoqlik. Musulmonlarga ularga oyog'iga nima berishlik? Ketadigan bo'lsa ketmagin, to'xta, borma deb turib musulmonlarga xalaqit berishlik sifatlari bo'ladi. Va yana agar chiqib qolayotgan bo'lsa Allohga to'at qilishlikda juda kamdan-kam to'at qiladi agar qilsa ham. Mana shu sifatlar va Alloh va Rasulini buyurgan buyruqlarni to'liq bajarmaydi. Agar shu to'liq bajarmayaptimi, demak sizda bir muammo bor. Alloh va Rasulini hukmi siz uchun hukmmi? Sizni oilangizda Allohni qonuni qonunmi? Yoki nahavoy nafsingizdan ozroq hukmronlik bormi sizda? Agarda o'sha narsa bo'layotgan bo'lsa, demak sizda muammo bor. U muammo nima? Oxiratga bo'lgan iymoningizni kuchaytirish kerak, yangilash kerak o'sha narsani. Qanchalik darajada sizda shu Allohni umid qilishlik, oxiratni umid qilishlik bo'lsa, shunchalik darajada uni samarasi ko'rinib boraveradi. Alloh taolo eshitganlarimizga hammasiga amal qilishlikni nasib qilsin, iymonni nasib qilsin Alloh taolo. Bu iymon insonda bo'ladigan asosiy bir boshqaradigan narsa bu. Biz hozirgi darslarimizdan tushunilgan narsa shuki, amal qilishlik uchun albatta rag'bat bo'lish kerak ekan. Ya'ni bu rag'bat degani qiziqishlik degani. Agar qiziqishlik va umid va niyat bo'lmasa, bu amal amal deb hisoblanmaydi. Masalan, siz cho'ntagingizdagi bir so'm pulni agar bir joyga Alloh uchun deb qo'yishligingiz bilan savob olasiz, agar 100 so'm pul cho'ntagingizdan tushib qolsa, Alloh uchun ketibdi-da deb qo'ysangiz, bu nima bo'ladi? O'zi siz niyat qilganingiz o'zi tushib qolgan pulni. Demak, albatta bu amal bo'lishlik uchun rag'bat bo'lish kerak. Nimagadir odam qiziqishlik kerak. Imtihon bor uchun odam imtihonga tayyorlanadi. O'sha imtihondan najot topishlik uchun, o'shanga qiziqishlik borligi uchun odam harakat qiladi. Demak, bu dunyoda bizni harakatga solayotgan narsa rag'bat bo'ladi. Bu rag'bat Allohning huzuridagi narsani umid qilishlik bo'ladi. Sahobalar kunduzi bilan jihodlarda, jihod maydonida yurgan sahobalar kechasi bilan xuddi ular sahobalar turgan joyda agar quloq solsangiz, xuddi org'inlab turganday turardi deyilgan. Ya'ni kechalari namoz o'qigan. Kunduzlari shunchalik qiyinchilikda yurib, maydonlarda yurib, kechasi bilan tahajjud namozlarini o'qigan. Nima sababdan bo'lgan bu narsa? Allohning huzuridagi narsani umid qilganligi uchun bo'lgan bu. Yana Allohni umid qilmaydigan odamlarning sifati, hozir biz yuqorida aytdikki, ular qo'rqoq bo'ladi dedik. Musulmonlarga xalaqit beradi dedik. Allohni to'atini to'liq bajarmaydi dedik. Eng yomon sifatlardan biri وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه او نرى ربنا
لقد استكبروا في انفسهم وعتوا عتوا كبيرا. Ya'ni Allohni umid qilmaydigan odamlar, ular aytadiki, bizlarga farishtalar tushsa bo'lmaydimi? Yoki Robbimizni ko'zimiz bilan ko'rsak bo'lmaydimi degan. Allohga iymon keltirmagan odamlar Allohni Qur'onini kitobni tanamaydi. Hozirgi kunda kitobni tanolayotgan odam qancha? Til bilan tanoladi odam. Lekin uni ichidagi narsani tatbiq qilishga olganda kamdan kam odam shunga rozi bo'ladi. Kamdan kam odam, hatto Alloh asrasin mu'minman degan kishilarda mana shu narsani topib qoladi. 100% o'sha Qur'onning ichidagi narsani bo'ldi, biz taslimmiz Robbimizning hukmiga deydigan odam qancha? Mana shu odam haqiqiy oxiratga iymon keltirgan odam qiladi bu ishni. Laqad istakbaru va atu utuvan kabira. Ular o'zlarini katta olishdi. Ya'ni bu o'zini katta olishlik, tug'yon qilishlik bu oxiratga iymon keltirmagan odamlarning sifatlaridan bilib bo'ladi. Odam nima uchun o'zini katta oladi? O'zini katta olishligining sababi Allohni umid qilmaganligi uchun bo'ladi. Ular oxiratga iymon keltirmagan odamlarning sifatlaridan biri shu Qur'onni o'zgartirib ber bizga deydi. Bu Qur'onni o'zgartirginki biz yo buni boshqa Qur'on olib kel, buni o'rniga yoki bo'lmasa avbaddilhu deydi. Uni o'zgartir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo aytayaptiki, "Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqoi nafsi." Men buni o'zimdan o'zgartirishligim mumkin emas buni. Hozir odamlarni ko'rasizki, shariatni tamomiy inkor qilishga qo'rqadi kofirsan degan otni eshitishdan. Lekin uni o'zgartirishligingizni xohlaydi. Hijob masalasiga kelgan paytda shu juda qattiq ketmasdan shu vasatiy bo'lishligingizni xohlaydi. Vasatiy degan narsa nima deganda shariatga amal qilmaslik deb tushuntiradi bu narsani. Ya'ni shuncha shunday bo'lib qolgan odamlarda. Au baddilhu degan gap xuddi shuni o'zi. Hozirki bu hijoblar 21. asrda bu rivojlangan bir asrda yashayotgan paytimizda to'g'ri kelmaydi bu odamlarni, bu madaniyatga to'g'ri kelmaydi bu. Bizni o'zi urf-odatimizga to'g'ri kelmaydi bu ayollarning bunday qilib yurishligi. Deyishligimiz bu narsa o'sha au baddilhu degan oyatiga o'xshab qoladi bu narsa. Hukmini o'zgartir degan. Yoki ayollarni ko'rasizki, o'sha yoki bo'lmasa ba'zi odamlar aytadi, ayollarni hijob o'rashligi sekin-sekin pog'ona-pog'ona bilan bo'lyapti. Hozir hech bo'lmasa boshingizdan yurgandan ko'ra ro'mol o'rab avratini yopib tursin, bitta latta bilan bo'lsa ham ertaga o'sha ayol shar'iy hijobga ham kirib qolishligi mumkin deb shu fatvo bilan hijabul asri degan fatvolar chiqdi. Hijabul asri degan fatvo bilan qancha-qancha musulmon ayollar ilgari niqobda yurgan ayollar keyin hijab asriga o'tib ketdi fatvo chiqqandan keyin. Bu fatvo chiqargan odamni jinoyati bilmadim endi qanchalik darajada bo'ladi. Qaysi ma'noda bu yomonlikni kamaytirish bo'ladi, to'g'ri. Masalan, ayol kishi boshlarini ochib mutabarrija bo'lib yurgandan ko'ra yopishgan bo'lsa ham bir rumol o'rab yursa yaxshiroq u deydi. U bitta ayolga nisbatan shundaydir, lekin uni ko'rgan millionlab ayollar u bilan fitnalanishligichi, uni ziyonishichi. Mana bu narsa xuddiki Allohning shariatini o'zgartirishlik, ya'ni yo bu Qur'onni olib ketib, boshqa Qur'on olib kel bizga. Inson shu darajagacha kibr, shu darajagacha yetib boradimiki, Alloh nozil qilgan kitobni olib ket buni, boshqa kitob olib kel bizga deydigan odamdan nimani kutasiz? Faraz qilingki, bu kitobni olib ketsin, o'rniga boshqa kitob olib kelsa qabul qiladimi o'sha odam? Agar qabul qilayotgan bo'lsa, ikkinchisini, birinchisini nimaga qabul qilmadi bu? Yoki bo'lmasa o'zgartir, mana joylari bizga to'g'ri kelmaydi. Qur'onning mana hukmlari bizga to'g'ri kelmaydi hozirga. Bo'lib ham hozirga to'g'ri kelmaydi. Hammani gapi shu. Hozir to'g'ri kelmaydi, hozir bo'lmaydi deydi. Xuddi kecha bo'lganday. Xuddiki shunday ketaversa ertaga bo'layotgandek. Hozir bu narsa bo'lmaydi Alloh hukmi deydi. Demak, bu narsa sababi shu Allohga iymon keltirmaslikdan bo'ladi. Allohni umid qilmaslikdan bo'ladi. Bu narsani sababiniksi dardi hammamizda bor bo'lgan narsa bu. Men o'sha shaxs o'laroq aytishim mumkin. Har bitta shaxs. Odam har bir odam o'zini qalbidagi hukumatga quloq solsin. Sizning qalbingizda hukumat nima? Allohning kitobimi? Yoki havoi nafsizmi? Agar havoi nafsiz hukmron bo'layotgan bo'lsa,
Allah asrasın bu havai nefsi hükümetini Allah Teala Kur'an'da ilah deb isimlegen. Araita men ittahada ilahahu hawahu. O'zini iloh havo nimasini, havoi nafsini iloh qilib ishlab olgan odamni ko'rdingizmi degan. Mana bu odam havoi nafsi nima desa shuni qiladi. Haromni yeyish kerakmi? To'xtamaydi, yeyveradi. Mana bu bir qancha oyatlar aytyapti, hadislar aytyapti, Alloh la'natlagan, ribo yeyishlik harom, harom deb necha marta biladi o'shani. Lekin aylanib o'tib ketaveradi shu narsani. Chunki uni qalbidagi hukmronlik Allohning hukmi emas u. U havoi nafsiga ergashgan odam. Yoki xotiniga taloq aytgan odamlar bor. Necha marta taloq aytgan? Bir aytgan, ikki aytgan, hech bir mazhabda uni halollab berish yo'li qolmagan. Yana keladi, bir iloji yo'qmi shuni? Mazhablar ko'p-ko'p, bir qaranglar. Bir domla bir yo'lini topib bering, nima bo'lsa ham 504 ta balam bor, aytib qo'yganman endi. Yo'q, iloji yo'q, bu Allohning shariati bo'lsa, siz aylantiraveradi, aylantiraveradi, bor yo'qol, bor desan. Duvorgingacha borsa, keyin qarasangiz o'sha xotin bilan yashab yurgan bo'ladi. Sen pato bermasang, pato berayotgan boshqa odam topdim deydi. Bu qanaqasiga Allohning shariatiga hukmron qilish ergashlik bo'ladi bu? Xuddiki o'sha mushriklarda aytgan gapi, av baddilhu, buni o'zgartir bu narsani, shariatni degan gapni o'zginasi bu narsa. Kamdan kam odam Alloh taolo istisno qilgan odamlar Allohning shariatiga 100% ergasha oladi. Bo'lmasa odam o'zingizni hayotingizda ko'p narsalarda odam nohaqliklarga o'zingizdan o'zingiz o'shanga qo'l qo'yishingiz kerak nohaqlikka. Men shunga roziman deb turib nohaqlikka qo'l qo'yib beradi. Boshqa odamdan sizga qattiq tazyiq o'tmagan holatda ham majburman degan bahonalar ostida yoki shunday ko'z yumgan holatda odam botilga rozi bo'lib ketaveradi. Buni sababini hammasini sababi shu nima? Bu oxiratga iymon keltirmaslik bo'ladi. Yoki bo'lmasa iymon keltirishligingiz juda ham zaif. Allohni umid qilgan odam Allohni diniga to'liq kiradi. Nima uchun din bu Qur'on, sunnat bizga o'zining samarasini hayotda ko'rsatmayapti? Biz shu Qur'on va sunnaga kirdik deb aytyapmiz-ku, lekin bizni qalbimizga kirib bormayapti bu narsa. Agar kimdiki qalbida Qur'on 100% hukmronligini egallasa, o'sha odamlar mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 13 yil Makkada da'vat qilib turib, agar 70 taga yaqin odam iymon keltirib, samarasi shunchalik bo'lgan bo'lsa, bu 70 ta nima degan sanoq bu? Lekin o'sha 70 ta odam boshqargan hamma narsani. Ularga ergashgan odamlar ham xuddi o'shanga o'xshagan odamlar bo'lgan keyin. Mana bu bilan bo'ladi bu narsa. Demak, bizning hayotimizda siz nima uchun ekan deb qiynalib yotmang. O'zingizni ham o'zingiz qiynab yotmang. Tajvid o'qiyman yo boshqa qilaman deb turibki, oxiratga bo'lgan agar umidsiz bo'lmayotgan bo'lsa. Bu juda ham katta dard bu. Eng birinchi o'rinda mana shu narsani biz isloh qilishimiz kerak. Agar shu isloh bo'lmasa, qalbimizda Allohga bo'lgan umid, Allohga bo'lgan iymon agar isloh bo'lmayotgan bo'lsa, oxiratni umid qilmayotgan bo'lsangiz, boshqa narsani sizdan umid qilib bo'lmaydi. Ba'zi odamlar bor yaxshilikni qilishligi mumkin. Sababi yaxshilikni yaxshi ko'radi. Alloh uchun qilmaydi uni. Alloh uchun amal qilishlik u boshqa narsa. Alloh taolo bizdan talab qilgan narsa mana shu ergashishlikni talab qilgan. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Biz sizlarni oldingi halok bo'lib ketgan ummatlardan keyin sizlarni xalifalar qildik. Biz ko'rishligimiz uchunki qarishlar qanday amal qilasizlar. Mana arab tilini bilganlar biladi. Kayfa ta'malunda ta'malunni maf'uli yo'q o'z berdi. Qanday ta'malunni maf'uli bo'lmagandan keyin bu umumni ifoda qiladi, ya'ni bu yerda maf'uli kayfa bo'ladi. Kayfiyat qiziqtiradi, ya'ni qanaqaligi. Amalni qanaqaligi, qandayligi qiziqtiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday qilganlar, o'shanday qilishlik qiziqtiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatiga ergashilmasdan qilsa, masalan, peshin namozini 3 rakat o'qisangiz, Alloh taolo o'sha 4 rakatni 3 rakatini o'qisangiz bo'ldi, 4 dan biri qolib ketdi deyiladimi? Yo umuman qilmadi deyiladimi o'sha odamniki? Qanday hukm chiqarasizlar shu narsaga? 4 rakat namozni 3 rakat o'qidi bir kishi, nima bo'ladi? Namoz o'qidi deymizmi yo o'qimadi deymizmi? O'qimadi deymizmi? Hijob ham xuddi shunday ayollarning hijobi ham.
Agar 100% hijob o'ramayotgan bo'lsa, uni hijob o'ratib bo'lmaydi. Hijob o'radi deb bo'lmaydi uni. Allohning hukmi, Alloh taolaning hukmi Qur'ondagi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatidagi hukmini biz hayotimizga tatbiq qila olmaymiz. Qachoniki Allohga iymon keltirsak, Allohni va oxirat kunini to'liq umid qilsak, o'shanda bo'ladi. Bu ma'no Qur'onda juda ham ko'p bu. Biz qisqartirib o'z narsalarni aytyapmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, 3 toifa odam bor. Ular Alloh taologa eng g'azabli odamlar degan. 3 toifa odam bor. Shulardan biri haramda gunoh ishni qiladigan odam. Ya'ni haram bilasizlar, Makka Madinadagi Makka shahri va Madina shahrida haram territoriyasi bor, hududi. Shunda ba'zi bir hukmlari bor uni. Shu joyda, ya'ni yomon gunoh ishlarni o'zi gunoh ish qilishlik boshqa joyda yomon, lekin haramda undan-da yomon. Ikkinchisi islomda jahiliyat sunnatini xohlatgan odam. Bizni hozir aytmoqchi bo'lgan joyimiz shu. O'zi musulmon, lekin musulmon bo'lib turib jahiliyat qonuni bilan yuraman deydi. Ikkita o'rtada pul muomalasi kelishmay qolgan bo'lsa, o'rtamizda hakam agar shar'iy bir hakam qilaman desiz rozi bo'lmaydi. Yo'q, shariatni qo'yib tur bu yerga deydi, keyin gaplashamiz deydi. Qanday bo'lsa ham uni qiziqtirgan narsa shu o'zini molini undirib olishlik bo'ladi. Mubtag'in fil islam sunnatul jahiliya. Va uchinchisi musulmon kishining qonini hech qanday haqsiz musulmon kishini o'ldiradigan odam. Musulmon kishini haqsiz o'ldiradigan odam, mana shu 3 ta toifa odam Alloh taologa eng g'azablik odamlar. Birinchisi haramda gunoh ish qiladigan odam, ikkinchisi o'zi islomdaman deb da'vo qilib turib jahiliyat sunnatini qilgan odam, uchinchisi nima? Musulmon kishini haqsiz qonini to'kadigan odam. Sahobalar bilan bizni farqimiz mana shu narsa bo'ladi. Mana Umar roziyallohu anhu ga bir kishi senda Abu Bakr va Rasulullohda namuna yo'qmi senda? Sen Rasululloh Abu Bakr va Rasulullohdan namuna olmaysanmi deganda Umar shunday to'xtab aytgan ekanki, bu ikkala odam ergashiladigan odam degan. Qilmoqchi bo'lgan ishdan birdan to'xtagan ekan. Ibn Umar bir kuni nimadan Makka'dan safar qilib ketish paytlarida Sa'id ibn Yasara degan kishi bilan birga Makka'dan Madinaga qarab safar qilib ketishdi. Yonma-yon ketayotgan paytlarida Sa'id to'xtab qolgan, qolib ketgan orqada. Keyin yetib kelgan, qayerda qolding degandan kelyatuvdim, yo'lda to'xtab vitrni o'qib oldim tushib degan. Shunda Ibn Umar aytdilarki, Rasulullohda sen uchun yaxshi bir namuna yo'qmi degan. Yo'q, bor, Rasulullohda namuna bor men uchun. Nima gap deyapsiz deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vitr namozini rohilada, ya'ni ulovda turib o'qirdilar degan. Tamom, shu gapni o'zi yetadi. Bizga mana shu narsa Rasulullohda chiroyli namuna yo'qmi biz uchun? Bor albatta, hammamiz bor deymiz. Lekin qani sunnat? Qani Rasulullohga ergashganligimiz? Nimaga ergashmaymiz Rasulullohga? Nima man qiladi bizni? Man qilishlayotgan sababi shu nima? Allohning va oxirat kunini umid qilishligimiz kam. Alloh taolo isloq qilsin hammamizni. Bu narsa bugun bu fursat ekan bu. Alloh nasib qilgan ekan mana shu narsalarni o'qib eshitishligimizni. Har bir odam o'zi uchun o'z javob beradi. Yaqin kunda Allohga yo'liqamiz. Yaqin kunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yo'liqasiz. O'sha paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizni taniydi. Tahoratlarning asarlari bilan, peshonadagi sajdalar asarlari bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatini tanib turar ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatim qiyomat kunda xuddiki otni qashqasiday menga taniqli bo'ladi deganlar. Ya'ni tahoratning asarlaridan qo'llaridan nur chiqib turar ekan. Ummat keladi. Men taniyman ularni. Havuzga kelish paytida yaqin qolganda farishtalar chiqib turib ketlaring deb turib ularni haydab havuzdan qaytaradi. Men farishtalarga ey qo'yinglar, ular meni ummatlarim. Men ularni tanib turibman, mendan ular kelsin deganda ular aytar ekanki, ular seni ummatingman degan bilan ular sunnatga ergashmasdan bid'at ishlarini qilgan, sendan keyin ko'p o'zgartirishlar qilib yuborgan bular deganda unda yo'qolib ketsin, yo'q bo'lsin deb aytaman degan. Alloh asrasin bu narsadan. Shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatiga ergashishlik bir katta bir ne'mat narsa ekan bu. Shayx Abu Soq hafizahullohning bir ajoyib gaplari menga ta'sir qilgan. U kishi aytadilarki, biz bu sunnatni faqatgina gapirmadik, shu sunnat bilan yashadik deydi.
Shunga hayron qolasiz. Nima man qiladi ki odamni sunnatga amal qilishlikdan? Qo'limizdan keladigan narsani nima uchun qilmaymiz bizlar? Qo'limizdan keladigan narsa oddiy misvak bor, sunnat. Oddiy deb gapiramiz endi bu narsani. Lekin shu narsani qancha odam qiladi, shu narsaga amal qiladi? Boshqa-boshqa sunnatlarni kim bilmaydi o'sha narsani sunnatligini? Albatta biladi hamma, lekin amal qilishlik yo'q. Sababi nima? Sababi dardi nima buni kasali? Oxiratga umid qilmaslik ish oxiratda. Yoki bo'lmasa umid qilsak ham kam umid qilamiz. Shu narsaga agar umidimiz kuchaysa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda biz uchun juda katta bir namunalar bo'ladi. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashishlik yo'q bo'lsa, inson ahmoqlikni eng cho'qqisiga chiqib yetar ekan. Bu narsani eng cho'qqisini bir yahudlarda ko'ramiz buni. Yahudlar qarangki, ular Rasulullohning haqligini biladi, lekin ergashmaydi. Rasulullohga ergashmaydi va ergashmaganligini ham qo'ying, ularga dushmanchilik qiladi. Ummatga dushmanchilik qiladi bular. Bilib turib shu narsaga dushmanchilik qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, Iso ibn Maryam tushgan paytda, Iso ibn Maryam oxirat yaqin qolganda Dimashqda bir minorani ustiga tushadilar degan. Dimashqning sharqiy tomonida. Shunda ikkita farishtani nimasiga qo'llarini qo'yib tushadilar. Bomdod namozini birga o'qiydi jamoat bilan birga. Bomdod namozida takbir aytilgan paytda Iso alayhissalom tushib kelar ekan. Shunda Iso tushdi, Iso tushdi degan gaplar bo'ladi. Odamlar to'xtab qoladi, hamma namoz o'qimoqchi bo'lganda shunda masjidga kirib keladi kishi. Masjidga kirganda namoz boshlaymiz degan Iso alayhissalomga imom o'ting deyilsa, o'sha masjidning imomiga aytar ekanki, sen o'tgin, chunki iqomat sen uchun aytildi degan. Bu kishi o'tib o'sha Iso alayhissalom muqtadi bo'lib namoz o'qir ekanlar. Namoz o'qib bo'lgandan keyin o'zi masjid oldiga yahudlar yashil kiyimlarda qurollangan yahudlar kelib turar ekan. Shu Iso alayhissalomni ko'rishligi bilan o'sha dajjol boshligida kelib turar ekan. Eshikni ochgandan dajjol Iso alayhissalomni ko'rgandan qochib ketar ekan. Iso alayhissalomni ko'zi tushgan joyda kofirlar o'lavorar ekan. Ko'zi nafasi borgan joygacha o'lar ekan. Nafasi ko'zi tushgan joygacha borar ekan. Isoni nafasi yetgan joyda kofirlar o'lavoradi. Shunda musulmonlar yahudlarni o'ldiradi. Biror bir daraxtning orqasiga yoki tosh yoki devorning orqasiga yashirinsa agar yahudlar, o'sha daraxt toshlar tilga kirib, "Ey musulmon, ke o'ldir meni, orqamda yahud turibdi, ke o'ldir" deb aytar ekan. Illo g'arqat degan bir daraxt aytmasa ekan. Shu daraxt aytmaydi deganlar Rasululloh hozir yahudlar shu daraxtni ikki ko'paytiryapti ekan. Shu daraxt aytmasa ekan deb. Bu ahmoqlikmi, ahmoqlik emasmi? Shu endi sabablarni olishga kiradimi bu? Shu narsa sababni olishga kiradimi? O'sha kunga ishonar ekansan sen. Shunchalik ekansan, shuni ilmini bilar ekansan, qaror qabul qilishlikni qarang, qanaqangi qaror qabul qilinyapti. Allohu musta'an, ya'ni Rasulullohga ergashmagan odam buni boshi kofir ki munofiqlar qaror qabul qilishligi mana shunaqangi bo'ladi. Hozir otalar o'zini farzandida qaror qabul qilishligiga qarasangiz agar ota o'zini farzandida qaror qabul qilishligi, uni tarbiyasidagi qaror qabul qilishligi, uni qaysi oliygohga o'qishga qo'yishligi, qizlarini qanday kiyovga topshirishligi, o'g'lini qanday kelinga uylantirishligidagi qaror qabul qilishligi uni oxiratga bo'lgan iymonidan kelib chiqayotgan narsa. Hayotida siz bilan hojibo bo'lib turib yaxshi gaplashishligi mumkin. Lekin hojibo'ni qizil ro'mol o'ramaydi. Nimaga hojibo desa, yoshlar hali deydi, o'raydi hali deydi. Lekin o'zi oq kiyimlarni kiyib butun yaxshi nimada yuradi. Izzat-obro'lik mahallada juda ham yaxshi hojibo bo'ladi kishi. 7-chi marta hajdan keldim mana deb gapiradi masalan. Lekin hayotida biror bir asar ko'rinmaydi. O'sha qaror qabul qilishlikda ahmoqlikni ko'rasiz, agar qo'pol bo'lsa ham. Safah bu narsa ahmoqlikdan boshqa narsa emas. Chunki bu Qur'onda shuni ahmoqlik deb aytgan. Kimki agar Ibrohim millatidan yuz o'girsa, bu odam illa man safiha nafsah degan. Ya'ni Ibrohim millatidan yuz o'girgan odam kim yuz o'giradi? O'zini esini yegan odam yuz o'giradi. Safih odam Robbisini qo'yib boshqa robbiga, boshqalarga, qag'dagi toshlarga ibodat qilgan odam safih u.
Rabbul alamin qolib borib qabrdan borib so'ragan odam safih odam u. Alloh qolib turib boshqani hukmini qilgan odam safih odam u. Alloh qolib turib boshqalardan hojatini so'ragan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatini tutmasdan o'zini johiliy sunnatlarini tutgan odam ota-bobomga ergashaman deb turib o'zini havoi nafsiga ergashgan odam safih odam bo'ladi. Uni qaror qabul qilishligidan bilasiz o'zini qanaqa odamligini. Bir kishi qizini Eronga o'qishga qo'yib kelganda men shu kishi bilan ancha munozara qilib qo'yganman. Nimaga qiz bolani erga qo'ydingiz desam, endi hamma shariy o'qishni o'qursa, dunyoviy o'qishni kim qiladi dedi menga. Bu gap to'g'ri, hamma shariy narsani qilib hamma olim bo'lib ketaversa, dunyoni kim qiladi degan gap to'g'ri. Lekin hamma olim bo'lib ketdimi hozir? Hamma olim bo'lib ketdimi? Demak, shar'iy ilm birinchi o'rinda turayotgan narsa bu. Qachoniki agar shar'iy ilmda bizga yetishadigan odam chiqib bo'lsa, o'shandan keyin boshqa narsalarga harakat qilishligimiz bizga vojib bo'lib qoladi. Demak, mana shu qaror qabul qilishligimiz ham bizni shariat, Qur'on, sunnat qiziqtirmaydi bizni. Qur'on oyoq osti bo'lib yotibdi, buni qiziqtirmaydi hech kimni. Sunnat oyoq osti bo'lib ketgan, uni qiziqtirmaydi buni. Bitta sunnatni tiriltirishlik uchun Sheyx Abu Soq hafizahulloh aytadilar, masjidda sunnatni tiriltirishi nimadan oldin, shomdan oldin 2 rakat namoz o'qishlik, sollu qoblal mag'ribi rak'atayn degan hadisni eshitib, masjidda birinchi imom bo'lgan paytlarimizda deydi. Shu odamlar shomda azonidan keyin hech vaqt o'tkazmasdan birdan takbir aytadi. Men imomman masjidda mihrobda turib sunnatni boshlayman deydi. Endi men sunnat o'qishim paytimda orqamdan ham odamlar sunnat o'qisa qani, o'qib bo'lgunimcha so'kib turadi orqamdan deydi. O'qib bo'lganimdan keyin muazzinga aytib qo'yaman, men namozni boshlaganimcha takbir sal kechiktirib turgan deyman. O'shanda qilib turib hech bo'lmadi, nima qilsam ekan deyman, men ham qo'ymadim, ular ham qo'ymadi deydi. Keyin oxiri bir kuni bir xayolimga keldidan keyin bir atir olib kelib turib, xushbo'y bir narsani olib kelib turib, shu azon aytilgandan keyin odamlarga surtib chiqishlikni nima qildi. Bir bolani qo'liga hamma o'shanga qarab o'tirib, ungacha men namoz o'qib olaman deydi. Ki ba'zi paytlarda o'sha Qohiraga kelganimda bir pachka olib ketaman boyaki nimadan deydi, atirdan tugab qolsa. Hatto yo'ldan qaytib ketgan vaqtlarim ham bo'lgan, o'sha atir tugab qoldi deydi. Keyin borib bir bolaga nima qilib, hamma qarab o'tiradi, o'shanga qarab o'tiradi deydi. Menga qo'shilib keyin bir ikkita odam namoz o'qib turdi, baribir atir surtyapti, kutadi deb orqadagi odamlarga ham ikkinchi saflarga ham atir surkapmi buguncha bu yerda hamma kutib turadi, ungacha namoz o'qib olamiz. Keyin namoz o'qib bir masjid odam namoz o'qishni boshladi deydi. Bu albatta vojib emas bu narsa. Sollu qoblal mag'ribi rak'atayni, sollu qoblal mag'ribi rak'atayni liman sha'a degan hadisdi oxirida. Ya'ni xohlagan odam qilsin buni, hamma emas. Ya'ni shomdan oldin 2 rakat sunnat o'qishlik bor degani bu, mustahab. Ravotib sunnati emas, mustahab sunnati bor degan. Shu sunnatni tiriltirish uchun qilingan harakatni aytmoqchiman men. Biz mana shu sunnatni tiriltirishlik uchun qalbingizda sunnatga nisbatan bir muhabbatingiz bo'lsa, o'shanda siz bu qanday qilib bu narsa sunnatni tiriltiraman ekan, Rasulullohning sunnatini qanday qilsam bu odamlar o'rganar ekan, men o'zimda hayotimda qanday bu narsaga amal qilaman degan savol odamda paydo bo'ladi. Bu uchun Alloh va Rasulini umid qilish kerak odam. Oxiratni umid qilish kerak odam. Ya'ni sunnatni amal qilmagan odam qaror qabul qilishligini ko'rsangiz, mana shunaqangi safih bo'ladi, xuddi yahudlarga o'xshab. Hayotda har bir narsadagi qarori juda ham bir ahmoqona qaror bo'lib chiqadi. Hattoki o'sha aytganimizdek, o'g'il uylashda ham, qizni turmushga berishda ham, o'g'lini o'qitishda ham, bola tarbiyasida ham, bolasini bog'chaga qo'yishda ham o'zini tinchligini o'ylab turib, bola chaqasi bilan borib bir chekkaroq joyda yashayman deb turib borib, keyin bolalarini shu maktabga qo'ygan paytda butun xudosizlik, ya'ni Allohga qarshi bir kufr nizom bilan o'qitib, bolasini tarbiyalab nima qilsa, o'shanday qaror qabul qilgan odamni men sunnatni umuman tushunadi deb o'ylamayman bu odamni. Ya'ni maqsadi o'zini tinchligi, shu ozroq bo'lsa ham bir tinchlikda yuray degan maqsadda bu ish qilingan, masalan. Lekin farzandlar tarbiyasiga kelganda juda katta bir jinoyatga qo'ldiryapti odam. Chunki bular omonat bu. Ularni Allohning hukmini, Rasulullohning sunnatini qiladigan, uni tushunadigan bola qilib tarbiyalashlik otaning vazifasi bu. Faqatgina uni qonini to'qlash yoki tinch omon olib yurish, yag'dan bu yoqqa safar qildirib olib yurish emas u.
Birinchi o'rinda Allohga to'at qiladigan iymonli qilib tarbiyalash uni. Agar o'shini qanday qilib tarbiyalab siz farzand qoldirib ketsangiz, otalik burchingizni qilib ketgan bo'lasiz. Agar o'shani qila olmasangiz siz, demak siz shu narsada qosirlik qilgan bo'lasiz. Alloh taolodan so'rash kerak, Alloh madad bersin bu narsaga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'onda Alloh taolo aytadiki, "Masalul ladina hummilut tawrata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara." Ya'ni Tavrot ularga berilib, Tavrotni yaxshi amal qilmagan odamlar xuddiki ustiga kitob ortilgan eshaklarga o'xshaydi. Ya'ni eshakni faraz qilingki, bu yerda tashbih bo'lyapti, eshakning ustida bir eshak kitob turibdi. O'sha kitob berilgan odam o'sha eshakka o'xshatyapti Qur'onda. Tavrot ya'ni. Tavrotni ko'tarolmagan odam eshakka o'xshatilinsa, Qur'onni ko'tarolmagan odam nimaga o'xshatish kerak buni? Qur'on Tavrotdan afzalmi? Qur'on berilib turib, o'sha Qur'onga amal qilmasa bu odam. 30 bora Qur'onni bir xatimda 2 rakatda o'qib bersa. 2 rakatda o'qib bersadan keyin, lekin o'zi u Qur'onni ichidagi biror narsaga amal qilmasa. Faqat shakliyotdan iborat bo'lsa bu qilayotgan ishi. Ya'ni hummilut tavrata summa lam yahmiluha shu degani. Ya'ni o'sha kitobning ichidagi narsani tushunmaslik, u narsaga amal qilmaslik, o'zi tushunmaslik o'zi shu. Agar tushunib turib amal qilmaslik endi toza bo'lib beradi u degan. Ya'ni Qur'onning ichidagi narsani tushunib, ba'zi bir Hanbali mazhabida Insof degan kitob bor. Insof degan kitob Hanbali mazhabidagi butun nimalar, masalalarni jamlagan kitob. Bir odam shu kitobni yodlab olgan ekan. Shunchalik yodlagan ekanki, shu xuddi magnitofondek qo'ygandan qayerdan siz aytib ketaverar ekan. Odamlar safarga ketish paytida o'shani birga olib ketgan kitobni o'rniga. Yurdi ekan, bir narsa masala kerak bo'lib qolsa aytamiz, qayerdan aytsa aytib ketaverar ekan. Lekin ichida biror kalimani tushunmay ekan o'zi. Yodlab olgan ekan. Shuning uchun odamni laqabi Himorul Insof deyilgan. Ya'ni insofning eshagi degan laqabda olgan ekan. Ya'ni bu xuddiki Qur'onda aytilgan laqab, ya'ni Tavrotni ularga yuklatilib, Tavrotni qoyim qilolmagan odamlar ular xuddi eshakka o'xshaydi deyildi. Endi Qur'onni yuklatilib, Qur'onni biz qabul qilmasak nimaga o'xshatish kerak bu odamni? Ya'ni menimcha tashbih qilishni kamlik qilib qoladi bu yerda hozir. Agar o'sha Tavrotni ko'tarilmayotgan odamlar o'xshatilgan narsaga o'xshatilinsa, bu kamlik qilib qoladi deb o'ylayman. Ya'ni shu Qur'onni hukmi bilan hukm qilmasdan, sunna bilan yurmasdan hayotda yashagan odamlar juda ham qattiq bir noto'g'ri qaror qabul qilgan bo'ladilar. Bani Isroilni nimalari, voqealari bizga juda ko'p aytilgan. Buni ko'p takrorlaymiz biz. Bani Isroil bunaqa bo'lgan, Bani Isroil bunaqa bo'lgan. Nima uchun? Biz Qur'onda nima uchun Bani Isroil haqida voqealar keladi? Musa alayhisalomning voqealari, Bani Isroil qancha joyda kelgan? Ya Bani Isroil, ya Bani Isroil. Ya'ni hamma yomonlik Bani Isroilda bo'lib, Huzayfa roziyallohu anhu aytganlaridek, bu Bani Isroil qanday ham yaxshi birodar ekan sizlarga. Hamma yomonlikni ular yelkasiga oldi-yu, barcha yaxshilik sizlarga ekan degan. Ya'ni barcha yomonliklar Bani Isroilda bo'lsa, barcha yaxshilik biz uchun bo'lsa, bu nima degan gap? Ya'ni Bani Isroilda bo'lgan ayb bizda bo'layotgan bo'lsa, o'shalarga kelgan hukm bizda bo'ladi degan. Bekordan bekorga maymunga aylanib ketgan cho'chqaga aylangan odamlarni akramakumulloh, bu narsalar bekorga aytilmagan Qur'onda. Va ja'ala minhumul qiradata wal khanazir va abadat tagut ulaika sharrun makana. Ular eng yomon odamlar bo'lgan ular. Ya'ni aybi nima ular? Ular Tavrotga amal qilmaganligi uchun edi. Allohning hukmini masxara qildi ular. Alloh taolo mana buni qiylardi, bir qishloqqa kiringlar, sajda qilgan holatda bo'yin egib boshlaringni past qilib kiringlar desa, ayni teskarisiga o'tirib turib, orqachasiga siljib-siljib-siljib, dummasi bilan siljib kirgan qishloqdan. Shunchalik darajada esini yegan xalq bular. Ya'ni Allohning buyrug'ini tamomiy teskarisini qilgan, lekin qilyapti o'sha narsani baribir. Bizni ummat nima qilyapti? Qur'onda aytilgan narsani rumollaringni o'raylar desa, ichib ottirib oldi hammasini. O'sha rumollarni tashlagan kunda bayram qildi keyin. Bir-birini tabrikladi, bayramingiz muborak bo'lsin sizga deb turib. Bu nima farqimiz qolyapti Bani Isroildan bunda? Alloh asrasin, bu Bani Isroilga kelgan jazolar kelib qolishligidan odam qo'rqish kerak bu narsa. Bekorga u narsalar ularning voqeasi aytilmaydi.
Alloh taolo eshitganlarimizga amal qilishni nasib qilsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga qiyomat kuni jamlanishni Alloh taolo nasib qilsin. Havzdan bir ichib keyin chanqamaydigan ichishlikda Alloh taolo ichishligimizni nasib qilsin.